Öz beyni sözü kızık. Sözü denem ozu kızık. Bundan kızıkı var. Ben yanımda ayetmeni kendisi. Nemege vardım, şoförkonga. Paxta teriş maşinalarını mavsumga tayyorgarlik haqida nima qala qiling dedi redaktor. Nimasi raykom sekretari Oliy Sovet deputati aytgan, yaxshi aka, yaxshi aka dergan, yaxshi aka. U aytdiki, mehmonni Narimanga olib boring deb, Nariman kolxoziga olib boring dedi, o'sha yerda texnika remonti yaxshi dedi. Bordik. Kechroq bordik, rais telefonga kutib o'tiribdi. Noz ne'matlar, nimalar? Hamma Toshkentdan keldim, qishloq haqiqati bu dedik. Toshkent tinchlik, mahalla tinchlik, tinchlik. Keyin rais o'zini kayfiyam bor ekan. Keyin hamma narsa bo'lgandan keyin bir paytda haligi xizmat qilib yurgan kishiga aytdiki, "Ayim Kurskani dilar chemexo" dedi. Alik bundan sonra qani? Hadi Tojik. Bilmaydi dedi. Bundan sonra Kamalin nima istaydi biror narsa beraylik ketsin degan. Narxi ish bu. Keyin aytdi kim ich kelmay pursam dedi bat qarsha chang ikonam dedi alik. Ari kelsa nima qilaman birdan qazo. Pers pers dedi. En mashhuri chvomi biyot man nazmedan. Bu mashhurlar nimaga kelishini men yaxshi bilaman, pulga keladi. Keyin ya noqulay ahvoldagi qoldimda endi haligi. Pul bersa kerak deb turibman endi o'zimda. Buni olish ham endi yomon narsa emas, hech bu ham haligi. Yomon narsa emas. Ya da nazoratda turdi redaktor endi. Keyin juda nima qilgandan keyin o'sha bir yaqqa olib boraman dedi. Haligi telefonda gapiryapti. Boyakda has dedi, paşa aftib inanmay baram dedi. Qayergaligini menga ma'lum emas. Bir ayolga aytdim nima ayolga. Keyin turib aytdim ki, men tozichalab aytdim, men azboray texnik remont tashlamadim degan maqsad nadoram dedim. Men remontni ko'raman, boshqa ishim yo'q bu yerda. İyi dedi Tojik'e azanı Xudo bu dedi. Azanı Xudo bu dedi ki azanı Xudo dedi. Azanı Xudo bu dedi. Azanı Xudo bu dedi. Boshqa nabi dedi. Keyin rais ciddiylashdi. Demak bu bora olmasa, men bilan bormasa texnikani ko'radi dedi-yu. Kechasi yotmay shuncha mashinani qarang. Shuncha qapat paxta terish mashinasini bir qatorga terib hammasini bo'yatgan. Kechasi bilan. Ha, bo'yatgan. Ertalab yuring dedi, ko'ring dedi, kamchilik yo'q bizda dedi. Qarang, haligi nimalarni traktorni, nimani paxta terish mashinasini oldiga bittadan mexanizator, hammasiga kombinzon bir xil kiydi. Hali tankachilar turadi. Shunaqa qilgan, mana shu tankani tankist turganday qilib, hammasi mashinani yonida mashina ranglangan. Keyin mana dedi, oling ketavering rasmini oling kelaverding mana shu shavni. Luboy muxbir bo'lsa rasmni olib ketaverardi, berardi. Qiziq narsa edi-da. Keyin endi men bir vaqtlar mashinani paxta terganman. Bitta yoq ko'raylik dedim, bittasiga bordim. Birinchisiga aytdim, zavod qilingan dedim. Bitta bosgandan zavod bo'ldi. Bunkerda ko'taring dedim. Shu qiladi bunker ko'tarmay. Haliga rais asak aka dedi. Buni ichiga paxta bo'lmasa buni ko'tarmaydi. Men bilaman endi. Xo'p dedim, gap qaytarmadim. Ikkinchisiga o'tdim. Zavodat bo'ldi bu ham. Shpindelda aylantirdim. Shpindelda yarimi aylandi, yarimi aylanmadi. Bu ham paxtani ko'rmasa aylanmaydi dedi. Ha dedim. Uchinchisiga botdim, rais o'zi aytdi, "Yo'g'iga so'rab borib yurmang" dedi. Birontasining akkumulyatori yo'q dedi. Kitobingizda ham bor-ku? Ha, kitobim ham qisman bor. Keyin shu bilan qaytdim, qaytdim. Material tanqidiy qilib bergan edim, o'tkazmadi. Haligi deputat redaktorga telefon qilgan ekan, qoldirdi. Ey, men aytdim, o'sha pulini olib ketsam bo'lar ekan. Ha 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 ha